저희 다 불가능 근데 리기 도저 없나 무슨 요구예요 무슨 요구예요 저희 다 불가능 저희 불가능 Ma ular bilan oldin bitta kamandada bo'lganman. Kechagina Timur aka ko'pchilik tashladi menga. Kecha Timur aka aytibdilar. Kim o'zi bo'riki, men ko'targanman. U bu bir narsa deyshibdi-da streamda, hali aytishyapti-da Bobur. Ularni men ko'targanmanni ko'pchilik men komentimga ham yozdi-da bu gapni. Xo'p, bola aka. Xo'p, buni telefonda beraman, buni telefonda beraman yoki bera olaman men deb. Endi qaranglar. Etdi. Timur akani gapdi, xo'p. O'zbekistonga tanitgan. Rikki te joydan qo'ychi. Rikki choyshi. Choyxon deshesim bo'lar ekan, bor. Ey, rahmat e gapdi.